Tadbir avvalda boshqarma boshlig'i general-mayor G'ayrat Qodirov O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlari tashkil etilganligining 29 yilligi hamda Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan Ichki ishlar vaziri general-leytenant Po'lat Bobojonovning bayram tabrigini o'qib eshittirdi. Boshqarma boshlig'i o'z so'zida mazkur ayyomning mamlakatimizda keng miqyosda nishonlanishi har bir fuqaro, ayniqsa yosh avlodda yurt taqdiriga daxldorlik hamda uning ravnaqi uchun xizmat qilish tuyg'ularini shakllantirishda muhim ahamiyat kasb etishini ta'kidlab, barchani Vatan himoyachilari kuni bilan muborakbod etdi. Tantanali tadbirda Ichki ishlar vazirining buyrug'i asosida bir guruh xodimlar tinchlik, barqarorlik va jamoat tartibini ta'minlashda martlik, jasorat va fidoilik ko'rsatganliklari uchun maxsus unvonlar, faxriy yorliq hamda qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandilar. Xuddi shunday yana bir qator soha vakillariga viloyat Ichki ishlar boshqarmasining faxriy yorliq va qimmatbaho sovg'alari topshirildi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti va xalqimga sadoqat bilan xizmat qilaman. Ichki ishlar bilan hamkorlikda mana ma'rifiy tadbirlarni amalga oshiramiz. Mana shu tadbirlarni amalga oshirishdagi kichikkina xizmatimizni bugun yuqori e'tirof etib, Ichki ishlar vazirligining ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha a'lochisi ko'krak nishoni bilan taqdirlandim. Albatta, bu menga yanada bir mas'uliyat yuklaydi, yanada bir alohida bir kuch g'ayrat yuklaydi va vatanga bo'lgan ishonch, xalqimizga bo'lgan ishonch nima ruhlanib, mana shu ma'naviy ma'rifiy sohadagi hamkorlikdagi ishlarimizni davom ettiramiz. O'zbekiston Respublikasi prezidenti hamda O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi tomonidan ichki ishlar organlari tizimiga ko'rsatilayotgan katta e'tibordan biri deb bilaman. Menga berilgan mana shu mukofotni men bilan birga xizmat olib borayotgan safdoshlarimga berilgan e'tibor deb bilaman. Hammani Vatan himoyachilari kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan 6-9 yanvar kunlari ichki ishlar organlari sohaviy xizmatlari, Ichki ishlar vazirligi Jizzax akademik litseyi jamoalari o'rtasida sportning mini futbol, shaxmat, shashka, stol tennis turlari bo'yicha musobaqalar o'tkazilgan edi. Yig'ilishda mazkur musobaqa g'oliblari ham taqdirlandi. Vatan parvarg'oyida o'tkazilgan sport musobaqalariga umumiy xodimlar orasidan 470 nafar xodimlar qatnashdi. O'sha 470 nafar xodimlarning barchalari o'sha egallagan o'rinlar bo'yicha nominatsiyalar bo'yicha boshqarma boshlig'i tomonidan rag'batlantirildi. Bu sport musobaqalari kelajakda o'sha xodimlarning sog'lom bo'lishiga, xizmat vazifasini obro' etgan vaqtida qo'l kelishiga, bundan tashqari mana hozirda shunday boshqarma boshlig'i tomonidan reja farmoyish tasdiqlangan va farmoyishga asosan bundan keyingi sport musobaqalari muntazam ravishda har oyda kamida viloyat ichki ishlar boshqarmasi shaxsiy tarkibi o'rtasida 2 marta, 3 martagacha sport musobaqa o'tkazishni rejalashtirilgan. Kim vatanga sodiq bo'lsa mendirman o'sha shiori ostida o'tkazilgan tadbir ichki ishlar organlari xodimlarini bundan keyin ham yurt osoyishtaligi yo'lida bor bilim va salohiyatini safarbar etishga ruhlantirdi.